guvohlik ketib kech qolmasin, xo'pmi? Sen chi turib qo'ygin. Yo'q, punkt hali xavotir olma. Kasalxonadaman, qayerda bo'lardim? Voy, bu ertalab ketganing bo'yicha yuribsanmi? Qaravorasmi-ki? Assalomu alaykum. Sen nima qilsam yo'la? Shu yerda ishlayapman. Haqqi yo'q bo'lib ketding. Amnest tuhmatlar qilib 15 sutkaga kirgizvordi-yu. Ha? Yoqdimi? Zo'r ekan. Hujjatlarni to'g'rilaymiz. Bo'ldi, yuring. Obbola. Kecha hujjatlarni to'g'rilab ke degandingiz-ku. Ha, nima, bir kun yetmadimi? Ulgurmadik. Bo'lmasa hamma hujjatlarni qilgindi. Keyin ket. Sizga boshqa doktor qaradi. Ha, kim? Zuhriddin Abdusamatovich. Yo'q. Rustam Abdusamatovich. Ha. Juda ham malakali shifokor ekan. Shu odam sababli, shu odam yozib bergan dorilar bilan oyoqqa turdingiz. Bu anaqa mabodo amin yer emasmi? U Rustam Abdusamatovich yurak doktori edi. Kardiolog. Ha, qo'ysiz-chi. Yo'q. Yo'q, shunaqa ziyoli, didli odam shunaqa alvastiga uylanadimi? Qo'ysiz-chi. Amin, alvastimas. Qizini qarang. Shunaqa ziyoli odamning qizi shunaqa bo'ladimi? Yo'q, amin, yaxshi-ku jonim bola. Yo, bitta yotib turibdi. Nima bo'ldi? Bitta uxlab turibman. Yo, bitta uxlab turib nima bo'ldi? Qani, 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 qanotlaring chiqmaganmi? Voy bolam, hazilkash bolam. İltimos, ozgina sabr qilgin. Kechgacha kutgin, hozir yonimda pulim yo'q. Kechgacha topib beraman o'sha pulni. Menga hozir kerak, hozir topasan o'sha pulni. Ha, yo'q, hozir qayerdan topaman o'sha pulni? Hozir ishxonangga borib, sharmandangni chiqaraman. Videoni tarqataman. Hey, nima qilsang qil, qo'lingdan kelganini qil. Jonimga tegib ketding shunda. Nima? Hey, menga qara, agar hozir videong chiqib ketsa, bilasan-a, bolang olib qo'yiladi. Davlat tomonidan. Va senga chora ko'riladi. Akang ham, dadang ham hech narsa qila olmaydi. Qo'lingdan kelganini qil, xo'pmi? Kimga ishonyapsan? O'ynashlaringami? Gapir. Hey, menga qaragin, o'ynash senda bo'ladi, xo'pmi? Pulni berginda bo'ldi, seni tinch qo'yaman. Kechqurun kelgin, kechqurun topib beraman o'sha pulni. Qayoqqa borishim kerak kechqurun? O'zim aytaman qayoqqa borishingni. Kutaman. Odammas ekansan. Yo'cha ravozingni. Bo'pti. Xormen Barnoxon, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Hammasi yaxshimi? Ha-ha. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Ha, tinchlik. Rangingiz oqarib ketibdi-yu. Mana, suv iching. Rahmat. Anu obyektga borib, hammasini ko'rib, tekshirib chiqdim. Proyektda ozgina aybi bor ekan. Shu masalani siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Mayli, gaplashamiz. Ichkariga kirib gaplashinglar, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Yuring. Yuring. Ona? Assalomu alaykum. Voy, Firuzaxon. Kenaya. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Tuzuymisiz? Rahmat. Qo'rqitvordingiz-u, Kenaya. Bechira bolangiz. Umuman ovqat yemay qo'ydi. Voy bolam. Nega unaqa qilding? Meni deb to'yam to'xtabdi, jonim bolam. Ona, o'ylamaysiz. Tezroq sog'ayib keting. To'y bo'ladi. Bo'lsin, Firuzaxon. Uyda, seyf ichida kelinga atab tilla komplekt olib qo'yudim. Shuhratjondan kalitni olib, akangizdan kalitni olib borib tillani oling. Jasurga tilla deb atab qo'yudim. Ha. Aliga atab hammasini olib qo'ygandim. Kenaya, siz tuzaling, hammasi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Tuzalaman. Tuzalaman. Jasur. Oyi. Jasur bolam. İltimos, shamolni topgin. Jon bolam. Nima qilasiz, shamolni oyi?
Şamol meni kızım. O meni yanımda buluş gerek. Kenaya? Ha? Gapingizga aminmisiz? Nega unaqa deyapsiz? Aminman. Şamolli qizni enida. Men tikkan ko'ylakni ko'rdim. O'z qo'llarim bilan tikkanman. Ko'ylagimni ko'rdim. U faqat shamolni egnida edi. Faqat shamolni egnida edi yo'qotgan kunim. Ammasi ham aytdi. Uni boqaganmiz dedi. O'sha ko'ylakda topgandik shamolni dedi. Shamol o'zi biladimi? Biladi, lekin lekin tan olgisi kelmayapti. Albatta uni isbotlash kerak. Akiz DNK qildirdilar, lekin noto'g'ri chiqarishibdi. Javobini iltimos, Jasur bolam. Jon bolam, sen shu ishni qilgin. Shamol bilan meni DNKmi? Shamolni uyini men bilaman. Bugun top beraman Shamolni sizga. Jasur bolam, men senga ishonaman. Jon bolam, shuni qilasan-a? Qilaman. Topaman. Topgin. Jon bolam, topgin. Xo'p bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siz uni o'ylamang. Tezroq tuzaling. Hali uyga qaytganingizdan keyin Xudo xolasa birga bo'lamiz. Shamolni ham topamiz. Olib kelamiz. To'g'rimi, Jasur? Topamiz. Malikani, biz bora qolaylik. Bizga ozgina vaqtga ruxsat berishdi. Siz tezroq tuzaling. Rahmat. Men senga ishondim-a? Siz xavotir olmang, bugun topaman. Xo'p. Bo'pti, ona. Mening shodligimsan, bolaligimsan. Mening g'ussam o'zing, mening armonim. Seni osmonimga olib ketaman. Yerda bizga kun yo'q, kun yo'qdir jonim. Mening shodligimsan, bolaligimsan. Mening g'ussam o'zing, mening armonim. Seni osmonimga olib ketaman. Yerda bizga kun yo'q, kun yo'qdir jonim. Ketib qaytolmasam netaman. Keldi baytolmasam netaman. Seni osmonimga olib ketaman. Seni osmonimga olib ketaman. Ketib qaytolmasam netaman. Keldi baytolmasam netaman. Seni osmonimga olib ketaman. Seni osmonimga olib ketaman. Sen tamam bir oylamay bo'lmas. Sen mening hammadan yashirgan sirim. Mening ertagimsan, so'ylamay bo'lmas. Oylamay deyman u, oylamay bo'lmas. O'tsang sen tamam bir oylamay bo'lmas. Sen mening hammadan yashirgan sirim.
Benim yertagimsan söylemeyi bulmaz. Kitip kayıt olmasam ne zaman? Kitip kayıt olmasam ne zaman? Seni Osman'ım ge olup ketemem. Seni Osman'ım ge olup ketemem. Kitip kayıt olmasam ne zaman? Kitip kayıt olmasam ne zaman? Osman'ım gelip gitmem. Seni Osman'ım gelip gitmem. Seni Osman'ım gelip gitmem. Anca kette böyle bop kaptı ha. Vay. Vay. Kaleysen canım. Qas shamol uchira qoldi bizni tomonga. O'tir. Nima gaplar? Shu yerga tevanman. Taklifnoma olib keldim. Aytdim, bu nima yozdan o'zi kelib qoldi deb. Voy bu. Chaqirishga kelibdi bizani. Biz ham qachon turmushga chiqamiz? Mana sekin chiqasizlar. Buni qara. Buncha shirin bu nyu-nyu-nyu osolim. O'tirishini telefonib. Hozir hamma bola shunaqa telefon o'ynaydi, YouTube ga kiradi, nimadirlarni ko'radi. Bo'lmasa hech ham tinchlanmaydi. Ha, shu. Hamma shunaqa. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Katta odam kelganda o'rnidan turadi. Yaxshimisizlar? Sizlarga ham tegishli turib gaplashinglar. Va alaykum assalom. Qoch meni joyimdan. Qalaysan? Yaxshi. Yaxshimisan? Rahmat. Tuzumsan? Nima yangiliklar? Shu to'yga yetib keldim. Turmushga chiqyapsanmi? Ha. Qani berchi? Kimga? O'zimizning qo'shniga. Qo'shni yaxshi qiz mahalladan chiqmaydi-da. Oping yaxshimi? Yaxshi, yuribdilar. Qalay? Rahmat. Bu kimi bolasi bu? Bu opamniki, kichkinasi. Ha, yo'q. Raddom deydilar opam. Bu bolaga biz qarayapmiz. Nechta bo'ldi o'zi? 4 ta hozircha. Hozir 5-inchisiga qarayapti. Oping tug'ishdan boshqa nima ish bilan shug'ullanyapti o'zi? Aka, qo'ysiz-chi. Aka ko'rdingizmi? Siz tengilarning 4 ta 5 ta bolasi bor. Siz uje uylanganingizda bolali bo'lardingiz. Endi men qiz bola bo'lganimda senlarga o'xshab sochimni jingalak qilib o'tirmasdim uyda. 7 ta tug'gan bo'lardim. Voy, aka! Qaralaring mana Nargizani, qaralaring mana. Senlarda 2 yosh kichkina erga tegib ketyapti. Senlar hali o'tiribsizlar. Qar qizga o'xshab. Biz ham tegib qolarmiz. Shunaq qilib, xudo xolisa Ranoni ham to'yi. Inshaalloh nasib. Keyin mamindan ham qutulsak, yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ldi. Aka nima ish qilyapti? Logistikada ishlayapti. Logistikada ishlayaptimi? Yaxshi. Salomni so'rab qo'ygin. Bu to'yga qizlarga taklifnoma olib kelsan, oshga yo'qmi? Oshga akam o'zlari olib keladilar. Ha, zo'r bo'libdi-da, kuyov tarafga ham yengil bo'libdi. Kuyov navkarga ham oshni yetmaydi. Shunda mahallan boshiga chiqib yuboradi-da. Ha, yaxshi. Yaxshi, xursand bo'ldim. Opangga salom deb qo'y. Bu sarg'a ekan, opang ham sarg'idi. Hali ham sapsarumi? Ha. U bu narsa bermaysanmi? Hozir. Choymi? Sadrakam deb ayyo shart emas. Yo'q, u bu narsa yeysan, tepamda dejurniga o'xshab turmasdan bor, choy qo'yib kel. Choy qaynayotuvdi-de. Bo'ldi, so'k bo'lib kel. Xo'p. Yaxshi ko'rib xursand bo'ldim. Sog' bo'lgin, salomat bo'l. Akinga salom. Rahmat. Yaxshi o'tkazib olinglar to'yiga. Rahmat. Eng muhimi baxtli bo'lgin, xo'p? Xo'p, rahmat. Kuyov maladiz dedi bor ekan, qimmat taklifnoma yetibdi. Voy. Bo'pti. Qiziqli. Yaxshimisan o'zing? Jiyanini qara. Voy bu bolani, o'tirishini qara. O'tiraveradi, hozirgina telefon bo'lsa. Kel bu yoqqa, kel. Voy, kel. Telefon bo'lmasa to'polon bo'ladi bu bilan. Voy, o'zing yaxshimisan axir? Yaxshi, yuribman. Rosa xursand bo'ldim lekin. Rahmat. Voy, xudo xohlasa meni ham yaqinda to'yim. Xudo xohlasa. Aytaman seni ham. Xudo xohlasa boraman. Kuyov bilan borarsan? Boramiz. Ona. Hmm? Ketyapman. Pul berib turing. Nech pul?
$500. Nima qilasan shuncha pulni? Mashinamni ko'rsatishim kerak edi. Ona, berib turing iltimos. Menda qolgan qarzlaring qancha bo'lib ketdi? Bilasanmi? Ona, darhol hisoblayapsizmi? Hozir bu kursimni sotganim yo'q, endi qildim. Odam qabul qilayotganim yo'q. Beraman. Men topganimni beryapman, shundoq ham. Iye. Berayotgan pullaringni minnat qilyapsanmi? A berasan-da. Qizim bo'lganingdan keyin. Meni uyimda yashayotganingdan keyin. A bo'lmasam, ko'chada kvartira olib, alohida yashab ko'r, o'shanda gaplashamiz. Bo'pti, berib turing, qaytarib beraman. Mayli, yotoqxonamga kirgin. Tumbichkan tortmasida bor. Hop. Qizingni olib ketasanmi? Yo'q, qarab turing. Mayli, hop. Oyi. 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 Ha? Nima yotish bu? Oy. DNKning javobi chiqdi. Oy, rostdanmi? Qani och. Och bo'ldim. Nima ekan, gapirsang-chi? Kenemni qizimas ekanmi? Mana, o'yiz ko'ring, hozir och bering. Vay, 99'i 9 ku? Ha. Uyining qursin sani. Zor bo'pti-ku. Shamol? Shamol. Labbay, Feruza opa. Ke? O'tir. O'tir, qarindosh. Senga zo'r syurpriz bor. Yaxshisi, o'zing o'qi. Nima bu? Och. Nima bu? DNKning javobi. Tushunmadim. Dilbar opa, shunda meni oyim bo'lib chiqyaptimi? Onang. Dilbar opa, seni onang. Tuqqan onang. Ishongim kelmayapti. Nimaga ishonmaysan? Mana, dalil turibdi-ku. Ana endi buyog'i zo'r bo'ladi. Qarabsanki, senam kenayimni bolalari qatori mana shu mulkka egalik qilasan. Menga ulardan hech narsa kerak emas. Oy, esing joydami? Nega kerak emas ekan? Barduna qancha haqqi bo'lsa, seni ham shuncha haqqing bor. To'ppa-to'g'ri. Demak, Barno meni tug'ishgan singlimmi shunda? Tug'ishgan singling. Rano ham tug'ishgan singling. Lekin ota boshqa, ona bir. Hayotni qarang. Yoshligimda juda opa singlim bo'lishini xohlardim. Singlilarim bor ekan. Lekin ular meni qabul qilmaydi, Feruza opa. Qiladi. Majbur qilishga. Ha, mayli. Sen qiz, qizingni o'yla. Endi qizingni kelajagi bo'ladi. Yaxshi sharoitda katta qilasan, o'qitasan qizingni. Buni nimasi yomon? Yo'q.
Men endi shu yoshga kirganda Dilbar opamni onam deb qabul qila olmasam kerak. Nimaga qabul qila olmas ekansan? Qilasan. Ko'z uchida bo'lsa ham qilasan. Bolang uchun kurash. Uni kelajagini o'yla. Meni o'zim senga yordam beraman. Bu hayotni odamlar orzu qiladi. Sal kallangni ishlat. Bilmadim, Firuza opa. Bor, qizingga qara. Oyi, ahmoqmi bu? Ha, ahmoq bo'lmasa shunday qiladimi? Menga ber. Buni yo'qotmasligimiz kerak. Sen tog'ayni oldiga bor. Ada, ada deganda to'yini harakatini tezlashtirgin. Xo'p. Men ham o'zi bugun bormoqchi edim. Ishlarim bor. Ertaga o'taman. Sen esa hozir bor. Xo'p, oya. Men bunga o'xshab og'zimdagi oshni oldiradiganlardan emasman. Toppa to'g'ri. O'zimga o'xshaysan. Bo'pti, men bora qolay. Mayli, bor. Akajon. Endi o'yin boshlanadi. Yaxshi o'tiribsanmi, qizim? Tuzumisan? Yaxshi, rahmat. Yig'lamadimi? Voy, bugun yig'lamadi ham nimagadir. Shu bog'chasi sal uzoqroq qivotdi de. Mash atrofdan topsak bo'lmasmikin? Oyi, o'zim olib boraman desam yo'q deysiz. Bog'chasi yaxshi ekan. Ingliz tilida. Yo'q, to'g'ri. Aleyke, men 1 yillik pulini to'lab qo'yibdilar. Baraka topsin. Qanaqa qilib qaytarib olamiz? Siz ham qiynaldingiz, oyi. O'zim borib kelardim. Mayli, qo'y. Taksida borib kelaman. Alo. Assalomu alaykum, Yulduzaba. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xudoga shukr, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, men Javohirman, makler. Ha, eshitaman. Ha, klient kelyotuvdi. O'shanga olib kelaveringmi, uyingizga deyotdim. Ha, olib kelaveringmi, uydamiz. Ha, bo'pti, xo'p. Xo'p, xo'p, kutamiz. Xo'p. Ha, oyi. Klient chiqibdi uyimizga. Tezroq sotvorsak, Alini pulini bervarsam, ko'nglim xotirjam bo'ladi. Sotilib qolar. Xudo xolasi. Choychasimi? Choy qo'yaymi? Qo'y, varaqo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Azizan otasimisiz? Ha, otasiman. Men bog'cha hamshirasi edim. Ha, tinchlikmi? Qiziz yaqinda qaynonasi tashab ketgandilar. Hozir qarasam bolani istimasi chiqyapti, 37 yarim. Istimasini tushiradigan dori berdim, lekin shifokorga borsanglar yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, nima onasiga telefon qilmadinglarmi? Onasini telefoni o'chiq berdi. Ha. Bo'ldi, xo'p. Mayli. Hozir olib ketaman. Tezroq keling. Oyi, o' choyi o'zini qildim. Nimadir yesin. Yo'q, hech narsa kerak emas. Ke o'tir. Alo. Yulduz opa, assalomu alaykum. O'
Vaaleyküm assalom. Yaxshi misan Ali? Rahmat, yaxshi o'tiribsizlarmi? Bezovta qilmadimmi? Yo'q. Qanaqa bezovta? Daryo yaxshimi? Xudoga shukr. Yaxshi. Telefoni o'chib beryapti, tinchlikmi? Daryo nima telefoni o'chib? Bilmasam, oyi. Tinchlikmi? Yo'q, tinchlik. Bog'chadan telefon qilishuvdi. Iya. Daryoga telefon qilishsa o'chiq ekan. Xo'sh, ismasi chiqayotgan ekan Azizana. 37.5 deydi. Voy toba, hozirgina yaxshi edi-yu. O'zim tashab keldim bog'chaga. Yo'q, bilmasam, ismasi chiqayotdi, dori beryapman dedi. Shunga doktorga olib borasizlarmi deb telefon qilgan ekan. O'zi 1-2 yo'talvatdi kechasi. Shirinlik yeganiga deb o'yladim. Balkim. Bo'lmasam-chi, hozir ishxonadan chiqib bog'chadan olaman-da. Ishxonamning yonida yaxshi bir vrach bor. Voy, rahmat Ali, baraka topgin. Keyin uyga borib qo'yaman, xo'p? Yo'q, biz boramiz hozir. Lokatsiya tashab yuborgin. Bo'ldi, tashab qo'yaman, xo'p. Ishxonangga bormaganman-u, qattaligini bilmayman. Tashab qo'yaman lokatsiya. Xo'p. Nima bo'ldi, oyi? Aziza ismalab qopti. Hozir Ali olib doktorga olib boradi. Oyi o'zi ertalab yo'talvatdi. Bog'chaga yubormaymi dedim-da, endi o'rganganiga bora qolsin deb. Bo'lmasa men kiyimlarimni almashtirib keyin tezroq. Papajon. Marhamat, keling. Salomat bo'ling. Ey do'stim, salomatmisan? Do'stlaring yaxshimisan? Yaxshi bo'lib qoldingmi? Tinchmisan? Rahmat. Sog'lig'ing yaxshimi? Salomat bo'l. Ke, o'tir. Qani o'tiring. Rahmat. Xush kelibsiz. Qani Ilohxoni. Tinchlik, xotirjam bo'lsin, to'ylarimiz yaxshi o'tsin. Ilohxoni, Alloh akbar. Xush kelibsiz. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Alhamdulillah. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Endi bundan keyin kasal bo'lmang. Rahmat. Aytganingiz kelsin. To'ylar muborak bo'lsin. Inshaalloh, qilamiz. Xudo xolasa. Ha. Onasi. Men. Xo'p bo'ladi. Xush kelibsiz, yaxshi o'tiringlar. Ishlaring yaxshimi? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Ha, sekin. O'zi senga telefon qilaman deb turuvdim. Yo'g'e. O'zing kelib qolding. Endi to'yni tezlashtiramizmi? Mana quda otday bo'lib ketibdilar. Xudo xolasa. Endi to'y qilsak bo'ladi. Sizlar kattalarning to'yini belgilaysizlar. Shundan keyin 3-4 kundan keyin men Tohirning to'yini belgilayman. Ketma-ket 30 boramiz. Shu oyda. Yaxshi. Ali to'yxonani pulini to'lab kelgandi. Ha. Endi mana shu onamiz shunaqa bo'lib qolganiga sal cho'zildi. Xavotir olma. Ha, yaxshi. Hal qilamiz, tezlashtiramiz. Sen bilan maslahatlashay degandim. To'ydan keyin yoshlarni bir dam olgan jo'natayman deb aytdim. Nima qilasan, boshingni og'ritib. Ular o'zi pul topib, o'zi borib dam olsin. Shundoq ham to'yini qilib beryapmiz-ku. Tushunarli. Qachongacha tayyorga o'rganishadi? Bir tomonlama to'g'ri aytasan. Men ham o'g'limga hamma narsani tayyorlab o'rgatib qo'ydim. Sal puldan qisgandim. O'zi harakatga tushib qoldi. Lekin meni qizim uyaltirdi. Nimaga? Mashina so'rabdi. Ha, endi bir dona qiz. To'g'ribdi. Endi shunga qarab harakat qiladi. Ha. Olib kelib qolsa kerak mashinani ham. Yomon uyaltirdi lekin. Qo'y bor. Mani bitta qizim sanikiga kelyapti. Sani qising menga qiz bo'yapti. Endi topganimiz shularnikida. To'g'ri. Dadasi. Zalga chiqasizlarmi? Choyni o'sha yoqqa tayyorlab qo'ydim. Aravani olib kelaversin. Xo'p. Vohmali yomon narsa yo'mish qilib? Yo'q. Tomonlarini yudik. Boqquncha shirinlik yemay turadi.
Dorilarni vaqtida ichirasiz, yaxshi bo'lib ketadi. Bu laringit emas, bu tomoq yiringlagan, to'g'rimi? Yo'q, laringit emas. Bo'ldi. Xavotirlanmang. Siz dorilar yozib bering. Ona qizim, shirinlik yemaymiz endi. Dori ichamiz. Bo'ldi, ichamiz. Ko'rdingmi? Laringit emas. Yana qarash kerak. Rahmat sizga. Sog' bo'linglar. Rahmat. Mayli, xo'p. Ro'yxatni bersang, dorilarni olaman. Senga rahmat. Sensiz nima qilardik bilmayman. Rahmat, kattakon. Hozir. Voy, ammajon. Voy shamolim meni. Voy qizim. Voy bormisan? Tinchmisan? Yaxshi keldingizmi? Voy. Biram odam sog'indiku, yaxshimisan? Rahmat. Qizim. Rahmat, amma. Voy, mana topib keldim. Qanaq qilib topib keldingiz? Yaxshi to'g'ri kelibman. Voy, amma. Sovda turib qolmadingizmi? Yo'q. Qanaq qilib topib keldingiz, amma? Firuza opa, ammam kelibdilar meni ko'rgani. Maylimi kirsalar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Keling, o'tiring. Amma, teparoqqa chiqing. Teparoqqa chiqing. Qani, iloho min. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Xonadoningizda yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Iloh, aytganingiz kelsin. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Uzr. Bezovta qildim. Voy, nega unaqa deysiz? Yaxshi bo'ldi kelganingiz. O'zi shamol ko'p gapirardi siz haqingizda. Xonadoningizga xush kelibsiz. Rahmat. Yaxshi ham siz bor ekansiz, Feruzaxon. Jiyanim qish kunida bolasi bilan qayoqqa borardi? Siqilib o'tiruvdim. Qayoqqa borarkan deb. Yaxshi bo'pti siz olib kelganingiz. Baraka toping ilohim. Sog' bo'ling. Shamol, sen yaxshimisan? Yaxshiman, amma. Yaxshi yuribsanmi? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Aytgandek, qizing qani? Uxlayotdi. Voy. Amma. Bugun DNKni javobi chiqibdi. Men rostdan ham Dilbarpan qizi ekanman. A men senga aytuvdim-ku. Sen ishonmading. Endi yo'llariga borgin. Shu ayol tuqqan seni, nima bo'lganda ham oning bo'ladi. Ammo men endi shu yoshga kirganimda ularni qabul qila olmasam kerak. Nimaga qabul qila olmaysan? Ha, ularni o'rinlariga o'zingni qo'yib ko'r. Hozir tasavvur qil, Komola yo'qolib qolsa. Keyin 30 yildan keyin topsang, seni ona demasa, alam qilmaydimi? To'g'ri aytasiz. Opa, borsin, etsin. Bunda bir tushuntiring bu qizga. Boshqasi bo'lsa, ertagiga yopishib olardi. Shamol. Men senga va'da berdim. Seni ulushingni teni-tenigacha olib beraman. Barnoni qancha haqqi bo'lsa, seni ham haqqing bor. Qizingni o'ylasang-chi, ana ko'rdim. O'zichi bir ikki kunda bu hovliga akam ko'chib keladilar. Hozircha shamol ko'zligiga ko'rinmay turgani yaxshi. Jasurni uyiga chiqarsammikan deb o'ylab turdim. Oldin akam bilan gaplashing. Shart-sharoitga qaray. Shunga qarab xulosa qilamiz. Sen unaqa qilmagin qizim.
Ulayam har kuni menga telefon qilishadi. Shamol telefon qildimi? Xabar bormi deb. Qachongacha aldayman? Shamol? Nima qilib o'tiribsan? Amman keldi. Voy choy qo'yalim joyda emas bugun bo'lgan ishlarda. Hozir amma. Yo, ovora bo'lma, qo'y. Hozir choy qo'yaman. Voy, opa, ovorasi bor ekanmi? Men ham hozir ishim bilan chiqib ketaman. Bemalol gaplashib o'tiringlar. Rahmat, boringizga shukr. Sog' bo'ling. Dada? Assalomu alaykum. Aleyküm esselam. Yaşmısınız? Rahmet. O yüzden yaşmısınız? Şey yaşımı. Değil mi? Bu bahçeye varmadı mı? Ha, sel şomalıgım. Ha, Mustafa? Tağasının yüreği kanı? Bana. Kanı? Bana. Berekelle. Esselam kıl değil mi tağagi? Esselam. Ve aleyküm esselam. Kanı? Oyim qanli? Dam o'tdi. Tuzumlar o'zi? Yaxshi, yaxshi. O'zi nimalar qilib yuribsan? Yo'san. Yuraman dedi. Alining ishlari boshidan ham ko'p. Ulgura olmayapti hech narsaga. To'y harakatini o'zing qilsang bo'lmaydimi? Qilaman, lekin bir so'm pulim yo'q dedi. Sen so'ragin, men beray. Borib to'yxonani bo'sh kunini bil. Akam pul to'lab qo'ygandi. Sal kunini so'ramiz degandi. Yo oy oxiri yoki keyingi oy boshiga qaragin. Agar shu bir haftani ichida bo'lib qolsa-chi? Bo'p qolsa gaplash. O'zi boya qudali ham kelib ketishdi. Kunini belgilasanglar, sizlarga qarab biz ham belgilaymiz deyishdi. Seni to'yini o'tkazib, bir ikki kundan keyin Tohirni to'yini o'tkazamiz. Xo'p. Bugun borib gaplashaman. Gaplash. Taklif nomani ham hal qilish kerak dedi. Ha? Pul yo'da axir. Oylini nima qilyapsan? Haligi azgina kasal bo'lib ishga chiqmadim akam, oyligimni kesib tashabdi. Ammamdan so'raysam, ammam ham ishdan bo'shatib yuboribdi. Bo'pti, kartani bergan, men pul o'tkazib yuboraman. Beraymi o'zim, o'tkazib olaman sizdan. Qani? Voy bo, ancha puliz bor ekan dedi. Nech pul o'tkazay? O'tkaz, 10 million yetadimi? 10 million yetib qolsa kerak. Mana, rahmat dedi, o'tkazdim. Agar yetmay qolsa yana tashib yuborarsiz. Bo'lmasa men sekin ishlarimni hal qilaveray. Bo'pti. Hal qilaver. Yangilik bo'lsa aytarman. Mayli dada, yaxshi o'tiring. Mustafa bo'pti. Xayr degin. Mana. O'sholam. Ke, davomini ko'ramiz. Shirin. Buni ko'ramizmi? Bo'pti. Ne bu telefon qilyapti? Alo? Alo. Chiroyligim mana. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Ne kayfiyating yo? Bor. Yaxshi. Endi yo'q. Ya. Yo'q bo'lsa endi ko'taramiz. Pastga tush keldim. Nimaga?
ko'p savol bermasdan pastga tush. Surprizim bor senga. Surpriz? Surpriz yaxshi ko'rasan, to'g'rimi? Xo'sh tushaman. Bo'laqa. Qanaqa surpriz bo'ldi? Shirinligini qara. Issiq yo'q a? Tushibdi ismasa. Yaxshi. Ona meni, ona qizim. Chiroyliligini qara. Ona qizim meni, ona qizim. Chiroyliligini qara buni. Men o'ylardim sendan chiroyli qiz bo'lmasa kerak deb o'ylardim. O'zingdan chiroylisini topgansan. Rahmat Ali aka. Shuncha ishingizni tashab bizni orqamizdan yuribsiz. Yo'q. Qizim kasal bo'lsa qanaqa men ishda o'tiraman? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Dilnurki, Dilnur keldi. Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Menga qara. Bu yoqqa chiqmaymiz-ku. Voy, qanaqa chiqmaysiz? Nima boringa? Yuring, voy. Yo'q. Unaqqa men yuring. Hozir yana kalla qo'yadi, bilasanmi, jinni-jinni gaplari bilan. Bo'pti, turing, yuring. Nima, bizani mashinamizga GPS qo'yib qo'yganmi? Xo'p, yuring, oyim ovqat suzyapti. Men qizim bilan bo'laman, borib ketur. Yo'q, yuring, ovqatlanamiz. O'choppa, to'ymaydi, to'yganini bilmaydi. Yuring.